Ölsen kim yığılaydı? 42. bab. Öz işinden yüksek mana okudur. First Company benim en sevimli jurnallarımdan biri. O işlerinin yangi dünyası hakkında ota insani, zamanavi tüşünçelerge amal kıladı. Yakında jurnalda Xerox Park kampanyası yetekçilerden biri John Seeley Brown'dan berilgen iktibas meni ciddi o'ylashga majbur etdi. Zamonaviy rahbariyatning vazifasi pul ishlab topishgina emas, balki ma'no yaratish hamdir. Ko'pchiligimiz amal taqal qilib kun ko'rishimizga imkon beradigan yumushimizdan rozi alfozda yurgan vaqtlar ham bo'lgan. Biroq bugun biz ishimizdan ko'proq narsa olishni xohlaymiz. Ishimiz hayotda o'z o'rnimizni topishimizga imkon yaratishini, aqlimiz va ijodkorligimizga ozuqa berishini, yuksalishimizga ko'maklashishini, quvonch olib kelishini hamda biz faqat o'zimiz uchungina yashamayapmiz degan hissiyotga oshno etishini istaymiz. Bir so'z bilan aytganda, biz undan mazmun mohiyat izlaymiz. Ishingizdan yuksak ma'no topishning eng jo'n usuli o'zingizga ijodiy savollar berishdir. Ana shunda siz mehnatingiz atrofingizni o'rab olgan dunyoga qanday ta'sir ko'rsatayotganini tushunib yetasiz. Misol uchun o'zingizga mana bunday savollardan berib ko'ring. Mening firmamning mahsulot va xizmatlaridan oxir-oqibat kimlar manfaat ko'rmoqda? Mening kundalik majburiyatlarim atrofimni o'rab turganlarning hayotiga qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Boshlasangiz bas, ishingiz o'zingizga daxldor bo'lgan odamlarning hayoti bilan qanchalar bog'lanib ketganligini anglab olasiz. Aytaylik, agar siz o'qituvchi bo'lsangiz, ishingizning og'ir, mashaqqatli tomonlari haqida o'ylamang. Buning o'rniga har darsda sinfga kirarkan siz bolalarning ongini shakllantirishdek yuksak sharaf o'zingizga nasib etganini yodda tuting. Demak, o'quvchilarning ham, o'qituvchilarning ham umidi sizdan. Agar moliyaviy maslahatchi bo'lsangiz, sizning xizmatingiz odamlarning ertaroq pensiyaga chiqishiga, bir umr orzu qilib kelgan uylar qurishiga yordam berishini unutmang. Agar sug'urta agenti bo'lsangiz, aynan siz tufayli mijozlaringiz o'zlarini ishonchli himoyalangan his qilishlarini, ularning og'ir damlarida ko'makka yetib kelishingizni xotirangizda tuting. Do'kon sotuvchisi bo'lsangiz, siz taklif qilgan mahsulotlar xaridorlarga qanchalar shodlik olib kelishini yodda tuting. Agar siz diqqatingizni o'z mehnatingizning qiymati, jamiyatga keltirayotgan foydangizga qaratsangiz, ishingizdan rag'bat, qoniqish va mamnunlik behad kuchayib ketadi. Atrofdagilar hayotini yanada yaxshi tomonga o'zgartirishdek istak insonni ilhomlantiradi. Buni Mahatma Gandhi chuqur tushungan. Mening maslahatimga amal qilib, nuqtai nazaringizga ozgina tuzatish kiriting va siz hayotdan mamnun bo'lib yashay boshlaysiz.